Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Menax Gamer va biz bugun masalan Minecraft o'ynaymiz do'stlar. Va bugungi video oddiy bo'lmaydi chunki bugungi videoda biz Berke macha o'ynaymiz do'stlar va biz yolg'izmasmiz. Biz bilan NoobZB mana bu yerda turibdi. Orqada. Hammaga salom, sizlar bilan bugun NoobZB. Salpal tomoq og'riyapti. Qarochi kommentariyada yozmanglar. Ha do'stlar, va yana bir kishi bor buni. Hamma bilsa kerak. YouTube'da başti mashhur blogger Yasin Gamer. Yasin, salomlashingiz. Assalomu alaykum do'stlar. Yangi epizodga xush kelibsizlar do'stlar. Bugun sizlar bilan birgalikda maza qilib mini game, ya'ni bekimcha o'ynaymiz. Like bosib qo'ying. Ha do'stlar, Yasinni mehmon qilib chaqirdik. Xo'sh do'stlar, xullas nima qilamiz? Qanday boshlaymiz? Boshlaymiz, hop, randomni bosamiz, bolalar. Bostingizmi o'zingiz? Qays? Bostimmi? Bostdim. Men poyda uchun Охотник ish. A, tushunali. Охотникман ekan, to'g'rirog'i охотникман. Hozir ne proni ne sal yaqinlashtirib olaylik, hozir. Ya, berkin deylam. Yo, lekin biz hali bekim aytibdi, biz ham bosimiz kerak. Yo. Yo'q. A, mana. O'sha men turibman. Deme? Stop, siz prayatitsan boshingiz kerak edi. Mhm. Orqangizga qarang. Охотник ма? Охотник қыдырамас лады. Бар. Бар. Хоп, бекен аға қарайды. Қарамай тұрамын. Қарай бекен ма деп. Да, да, болды, болды. Қарай. Қарайма, хоп, сізге 20 секунд. 1. Вес санаяпсың. Охотник мен ма? Мен ма охотник? Охотник не? Охотник ма? Бекен аға леген топа алмайсыз, қарап тұрыңыз. Барын. Сол жойы бекен аға достар, қыдырадылар халы. Sizlar anaqa poyazlarni dech olinglar, chunki poyazlaringlar tez sakrab unaqa qilib olsa qochib ketishlar mumkinda. A, bo'ldi, bo'ldi. Uvamam chiqolmasligimi? Ha, endida. Do'stlar, yoshligimdan men bu o'yinni juda ham yaxshi bilaman. Takta yoraveramiz. Yoraveramiz. Da, da. Bu xullas o'yinga san emas, sizlarga fora o'yinga san emas xolos. 1 2 3 4 5 6 chaqaqa ham qarab turamiz. 8 9 10 xullas qidir voy qilichim tushib ketdi. Boshladim qidirishni. Bo'l. Ketdik. To'g'risi 3 kishidan yaxshi Berke macho chiqmaydi. Kimdir yana keyingi videolarda Berke machoda o'ynamoqchi bo'lsa, albatta Telegram gruppangga o'tib, lichkam yozaversa. Xo'sh, bir kompyuterda kim bor? Hech kim yo'q. Qayer qaysi go'rga kirib oldinglar? Hop, sizga yordam beraman. Krivat bor-ku, krivatni shundoq yonidaman. Aksman, umringizni topamiz. Endi nahmerlarda fora berib o'ynaymiz. Krivatni oldim. Hayr, qanday pastga fora? Nima desa bo'ladi? Sariq rang. Sariq rang. Bu yerda vashcha sariq rang ko'p-ku. Uh, krivat ichiga kirsa bo'lar ekan. Bekar охотник bo'lpan-a. Qachon topaman endi bular? Aks qatta asma siz ko'rmayapman. O'zim asla ko'rmayapman hozir. Yo, qattaligingiz yetingdi. Krovat. Men sizga qarab turaman, asmani ko'ra olasiz. Aks, aks. Qarang, aks, sizga bitta podkastga men sizni qarab turamanda, shuni ko'zingizga qarab turaman. Qayolarda deb turaman, sizga qarab turaman. Ochiq joydaman, ochiq hozir. Aha, ha, bo'ldi. Qarang, tumbada emasmisiz? Kitob qo'yadigan tumbada emasmisiz? Yo, endi o'zingiz aytolmayman. Lekin sizga qarab turibman-da. Siz meni ko'rasiz, bitta qarasiz, bo'ldi. Hozir ham qarab turibsiz. Da, hozir ham qarab turibman. Qarang, hozir qo'lingizda almazni qilasiz, o'tirib yuribsiz, yoqqa boru. Ya, ha, bo'ldi, ko'rdim, ko'rdim. Yo, voyma. Ko'rdim. Qochib ketdi, yasi. Mana, mana. Qochamiz, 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 qochamiz. Qani qani Yasin, Yasin qani? Mana Yasin. Urdim, urdim, bo'ldi. Yasin ushaldi, ushaldi, chetki ushaldi. Da, do'stlar, to'p olishdi bizani. Endi NoobZB. Keling, NoobZB vaqt cho'zimizda yengil usha berasiz. Keyingi o'yinda siz bo'lasiz. Охотник. Yengil bo'ladi. Masga etib beraman. Keling, masga etib bera olamiz. Hoz. Qayda Yasin, ana NoobZB qani? Orqangizda, orqangizda, orqangizda ana yurib kela qarang, orqangizda. O'q, ko'rdim. Sizga patinkani yechish kerak deydimi? NoobZB qoidani buzdi, patinka yechish kerak, faqat охотник. Nega bo'lmasa qatta o'ynaymiz biz? Ve sizlarda mana katta joyi berkingan, hamma joy bor. Lekin Yasinga, Yasinga kattaroq, chunki bittada o'sha anaqa yengil joyga yashinib turibsiz. Nega qarasam ko'rdim. Endi kim biladi?
Bo'ldi, ketdi. Охотник yana men menga, lekin охотник o'zim bo'lmayman, endi nubuzi bo'ladi охотник. Krillas mana. Bo'ldi, ketamiz. Bitta bosamiz. Hu, bo'ldi. Mana. Nubuzi, qara. Bo'ldi, siz охотник. Biz qochamiz. Nechiga chiqasiz? Patinka necha olamiz? Almazni patinka, tezroq sakramiz, tezroq yugurish uchun. Siz osonroq topishingiz uchun to'g'rirog'i, hozir to'xtang, yaxshi. Ha, sizga yordam beramiz, dedingiz. Lekin охотник bizga ko'rinib turar ekan, oq bo'lib. To'g'rimi? Ha, da. Buni ko'pincha Ruslar o'ynaydi, Ruslar o'ynab ko'rsatadi. Lekin turibman, xo'p, qani, sanashingiz mumkin. Biz patinkani 4 ming yech ordim, bo'ldi, mana patinka otib oldim. 1 sekundgacha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bas 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Man qidirishga ketdim. Xo'sh. Qatta bo'lishi mumkin. Men aks bo'lganimda qatga borardim. Men aks bo'lganimda qandir arxlarga bekim olgan bo'lardim. 100% garantiya. Arx yo'q ekanda. Lekin siz ko'rinmayapsizmi, to'g'risini ayting. Yo'q. Xo'p. Aks bo'lganimda yana men karavat yotgan bo'lardim. Chunki har doim erkalab streamga chaqiradigan bo'lsam, davay tayyorlanamiz. Bu bo'lasiz, uxlaysizmi? Qarang, sizga podkastga beraman hozir. Dayti. Xo'p, kravatdaman to'g'riroq. Kravatni endi bilaman, kravat. Bilardim, kravatdaligingizni. Kravatni bitta joydaman lekin. Lekin qaytdaligini aytaman. Kravatni oldim, lekin sizni ko'rdim, to'g'risi. Oldimda emas, to'g'riroq, uzoqroqda. Lekin shu gapim sizga. Ko'raverdim hozir sizga. Oson. Yasin qayda, Yasin? Qayda ko'ryapsiz sen? Nima bo'lis? Men qat'iy bekinishim mumkin. Yo'p, vashcha zo'r joy topdim bekinishgan. Vashcha. Hozir siz bekinmayapsiz, qidiryapsiz. Bilaman. Keyingi paytga bekinishga zo'r joy topdim. Aha, bildim. Xulosa, davay. Toping. Oy. Fora berdim lekin, kravatta man dedim, kravatta. Kravatni to'rsa, kravatni ko'p ekan yashiradigan joylar, lekin kravatta man. Oldida man kravat. Ana. Kravat polni labirint ekan, to'rsa. Hamma joyi labirint kravatda. Oy. Qanaqa labirint, qatta labirint? Bo'p qarang hozir men. Hozir bo'sh. Nubuzini ko'rdim, sakrasa bo'larkan soq-soqda. Qochaman, qo'ldan kelguncha qochaman. Aks qochoq. Yo, maslan ko'raman bo'ldi. Qaydaligingizni aytsangiz men yashab oldingizga o'tib olaman. Ha, bo'p qarang. Mana shu ko'chadaman. Chiqoqda. Shkafga kelish kafga o'tirdim. Voy. Kelyapti. Xrovik kel. Nub qochib ketdi marmardan. Voy. O. Che. Hozir eshikni olajak shkafmi, to'g'rimi? Tumichkadamiz. Shkaf. Yo'q, tumni ana qayt qo'yaman-da. Ana. Hop, chinizachingiz. Va bo'ldi, vashcha zo'r joyda ekan yasi. Yetarli, chinarli. Yetolmaysizlarmi? Nup. Kelasizga, sizga bundan deb turamiz. Nup, qarang. Yasinni oldida bo'lsangiz, bunday qilaman. Yasinni oldida bo'lsangiz, issiq deb turaman. Voy, qoch. Voy. Vashcha zo'r joy yashamoqda. Voy, qatta. Bo'ldi. Bo'ldi yasi. Hozir o'zlang. Vau, zo'r joyda. Kelim, nima deymiz? Yasin siz oldingizda bo'lsa, oldiroqingizda bo'lsa issiq deb turaman. Agar uzoqroq bo'lsa sovuq deb turaman. Davay. Lekin bu yerda teleportatsiya qiladigan narsalar bor ekanda. Yasin, ko'rmayapsizmi Yasin? Oldi yuribdi. Yaxshi. Voy. Yana qatkada teleportatsiya bo'ldi. Rostdan ham qanday bu? Men ichimga kira olaymi? Ustimga bitta bosim. Voy. Uhu, hop, hop. Hopo. Hop. Yetamiz. Hozir bitta ursa o'lish kerak-ku. O'ldirish kerak-ku.
3 metre durdu, 3 metre durdu, 3 ısıtayım ölmedi öyle ya. Yana bir durup göreyim şey. Canım da hoş geldin. Oho, başıma işte çekiyorum. Nüfusumu bir adam mobili kılıp yürüptü. Ya tabi ile varım ben ya. Oy. Nüfusumu al bize tırıp değil mi? Vardım, vardım, vardım. Kaç işte kar öyle. Adam çarmanda kazlar, o komentar edemez miydi? Nubuzuma nubli gine gali yap dedi. Gördü bak. De, vavçım. Ve nubuzuma plus, plus. Ahotnik nabarı tez yürüyü, tez yürüyüş gereği. Ve oldu, va. Davay bitti orayı. Vay nubuzuma. Oğuz da yürüttü. Vay! Ait ne, ne gali? Taslı mandasız. Vay, yes! Yes! Zor gönlüm. Dostlar, eğer sizler ki video kalmırsa albatta like ve podpiske basışta unutmayla dostlar ve bizge bu videomizge yordam bergen Nubuzuba ve Yasinge kiyatagana rahmat beremen aloğda vaxtlarına bizne bu videomiz üçün acıratken üçün de dostlar Nubuzuba gapiz bosa hayırlaşı olab Yasin san gaplariz bosa hayırlaşı olab işlemi hoş dostlar, like boşu unutmayla podpise atsa böyleyle böldü bizden. Keyingi videorolikalarda ko'rishguncha deb qolamiz do'stlar. Like'lan ayamanglar. Ketdi, tugadi, tugadi. Do'stlar, shundan qilib turib Yasin bilan Nubuz bilan ham xayrlashishdilar. Unda do'stlar hammaga omad va hammaga xayr.